assalomu alaykum hurmatli do'stlar endi sizlar bilan boldirning orqa guruh yuza qavat muskullari haqida gaplashib o'tamiz demak boldirning orqa guruh yuza qavat mushaklari ikkita bo'ladi bular musculus triceps suri va musculus plantaris demak boshladik Musculus triceps suri boldirning uch boshli muskuli ikkita boshli alohida birlashadi bitta boshi alohida demak joydan boshlanib birlashadi ikkita boshi demak musculus gastrocnemius, qayerdan boshlanadi deyilsa e, demak son suyagini e, epikondulis medialis va lateral kaput medialis sda kaput latealepinsaterali e, boshlanadi va e, bitta qoringa birlashadi endi bularni ostida uchinchi e, bosh bor ya'ni e, muskulis sole deb ataladigan qismi ya'ni kambalasimon mushak zog'ora baliqqa o'xshaganligi uchun shu e, kambalasimon deb nomlangan bu muskulimiz katta boldirsagini liniya muskuli soley qismidan boshlanadi orqa tarafidagi va a kaputfiboli kichik boldirni boshidan boshlanadi va barcha boshlar bitta qoringa bitta payga birlashib axil payni hosil qiladi ya'ni e, tendo kalkanem tendo kalkanem o'z nomiga ko'ra demak tuber tuberkalkanega borib birikadi ya'ni tovon suyagini e, do'mbog'iga borib birikadi bu muskulimizni vazifasi demak panjani fleksiya qiladi plantar qiladi ichkariga bukadi va bundan tashqari e, artikulyatsiy genuda tizza bo'g'imida boldirni bukish fleksiya qilish vazifasini bajaradi e, bundan tashqari aytib o'tishimiz kerak mana bu muskulis soliy qismi kambalasimon muskul qismi qisqarganda e, e, demak panjani e, supinatsiya qilishi ya'ni e, tashqariga burish ham mumkin bo'ladi demak bu uch boshli muskulimiz edi endi keyingisi muskulis plantaris musculus plantaris uch boshli muskulni ostida joylashgan mana o'zi qorni e, rosa ham kichkinagina muskul bo'ladi muskuliz plantariz e, demak son suyagini fossadan boshlanadi ya'ni ipikondu lateralisga yaqin joydan boshlanadi va e, kichkina qorinchasi boshlanib turib uzun payga ulanib ketadi uzun payga ulanib pastga qarab yo'naladida bu ham e, demak tuberkalkanega borib birka tuberkaltenaga borib birikadi bu muskulimizni ham vazifasi demak plantar fleksiyoda qatnashadi juda katta ahamiyatga ega emasu lekin qatnashadi plantar fleksiyoda bundan tashqari bu muskulimiz mana bu yerda artikulyatsiya genu sohasidagi bo'g'imni xaltasini taranglashda ishtirok etadi bundan tashqari mana shu boldir sohasida fleksiyo bukish harakatini ham ta'minlashda ishtirok etadi azizlar sizlar bilan gaplashmoqchi bo'lgan muskullarimiz mana shulardan iborat edi siz bilan buxoro davlat tibbiyot institutida instituti stim talabalar ilmiy jamiyati a'zosi ozodjon fayzullayev bo'ldi e'tiboringiz uchun rahmat